Telegram, Instagram, YouTube va boshqa ijtimoiy tarmoqlari bor insonlar uchun tezkor xabar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Prezident topshiriq berdi. Ijtimoiy tarmoqlarning bloklanish holati yuzasidan tergov olib boriladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev topshirig'iga asosan axborotlashtirish va telekommunikatsiyalar sohasida nazorat bo'yicha davlat inspeksiyasi boshlig'i G'olib Sher Ziyayev noto'g'ri va kelishilmagan xatti-harakatlari uchun egallab turgan vazifasidan chetlatildi. Ro'y bergan holat yuzasidan tergov surishtiruv harakatlari olib boriladi. Surishtiruv yakunlari bo'yicha ro'y bergan holatda aybdor bo'lgan barcha mutasaddi rahbarlarga nisbatan tegishli javobgarlik choralari ko'riladi. Bu haqida Prezident matbuot xizmati Sherzod Asadov xabar berdi.